O'zbekiston telekanalida Oila olami. Hamkorimiz Oila va xotin-qizlar qo'mitasi. Bugungi mavzuyimiz tarbiyada ta'til yo'q deb nomlanadi. Muhtaram mehmonlarimiz, mutaxassislarimiz barchangizni studiyamizda xush ko'rdik, xush kelibsiz. Bizga yetib kelayotgan murojaatlarning aksar qismi farzandlarning tarbiyasi bilan bog'liq. Bugungi mavzuni tanlashimizning sabablaridan biri ham aynan mana shu murojaatlar, Abdujabbor aka. Ba'zida bu murojaatlarning mazmuni bilan tanishar ekanmiz, o'z o'rnida xavotirga ham tushamiz, o'z o'rnida ba'zida qo'rqib ketiladigan holatlar ham bor Shahnoza opa. Va nimaga bunday bo'lyapti degan savollar bizni qiynadi va aynan mana shu savollarga bugungi efir davomida javob olmoqchimiz. Va yana bir sababi bugungi mavzuni mana o'quv yili tugab, ta'til davri boshlandi. Ta'limda, lekin tarbiyadachi. Aksar bolalar ota-ona ishda, uyda o'zlari qolishlari mumkin. Xullas, bugun mana shunday dolzarb mavzu haqida suhbatlashishni reja qilib qo'yganmiz. Abdujabbor aka, siz ancha yillardan beri voyaga yetmaganlar bilan ham ishlagansiz ancha yillar davomida. Keling, bugungi mavzuni boshlab bersangiz, nima sababdan mana shunday murojaatlar paydo bo'ladi ota-onalarda? Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Endi vaqt o'zgargan sari hamma texnologiya mana kuchayib ketyapti, boshqa internet kuchayib ketyapti, mana hamma narsa ma'lumotlar mana bir oddiy mana telefonga o'tib ketyapti, bundoq qarasan. Biz hozir farzandlarimizni tarbiya qilishda ilgari kim bilan do'stlashding, kim bilan o'rtoq bo'lding deb so'rardik. Shunga ahamiyat qilardik. Endi u hamma ota-ona ham bunga ahamiyat qilmaydi. Kim farzandi kelajakda yaxshi inson bo'lishini xohlaganligini faqat shu narsaga e'tibor qiladi. Hozirda eng katta dushmanim, eng katta muhtam mana mash telefon bo'lib qoldi. Bu hozir atrofida yomon do'st, yomon bir bola, bir odam bo'lish shart emas. Mash telefon internetda o'zi bir katta yomon muhit bo'ldi hozir bundoq qarasa. Buni ichidan yaxshi narsani olish mumkin, yomon narsani ham olish mumkin. Endi mana ta'til haqida gap ketyapti, mani ota-onam yoshligimizdan yoz paytida maktabga chiqsak, ota-onam aytardi, bu ta'til san uchun emas, bu o'qituvchilaring uchun dedi. O'qituvchilaring bolalardan dam olish uchun. Salla uchun emas bu ta'til. Mani onam, men o'zim bir yaxshi bir ko'pchilik taniydi, Xolida Ochilova degan shifokorni farzandiman. Shu onamlar yoshligimizdan 3 oy ta'til boshlandimi, bizga reja qo'yib qo'yardilar, 3 ta farzand shunchadan kitob o'qiysizlar. Menga keyin aytasizlar, men yoshga qarab kimga ertak kitob, kimga adabiy kitob, kimga boshqa kitob, shu kitob o'qib biz vaqtimizni o'tkazardik. Undan tashqari men aytmoqchi bo'lganim, hozirda bu muhit ota-onani farzandiga nazoratsiz qoldirgani avvalambor mana mana shu internetda, telefonda nimalar bor, nimalar bilan yuribdi. Bekorga bizani davlatimiz shu narsaga e'tibor berib, maktabda mana davomat degan narsa chiqdi, misol uchun shunaqa bir qarorlar chiqdiki, qaysi bir maktabda telefon ishlatilmasa pul mukofotlari degan joylari bo'ldi, bekorga emas. Ya'ni bolani butun miyasi shu telefonga qaratilgandan keyin dars qilmaydi. Boshqa narsaga qaramaydi, quloq solmaydi. Shundan keyin bu narsa butun ahamiyatni olib qo'yadi. Bu narsa ahamiyatni olib qo'ygandan keyin ota-onalarga uyga kelib tarbiya qilishdan oldin ota-ona, telefon o'ynama, kitob o'qi. Lekin so'raladi, sen o'zing, shu ota-onani o'zi shu ishni qiladimi? Mana Shahlo, men ko'p gapiraman bu narsani. Farzandlarimiz, bolalar, umuman bolalar quloqi bilan eshitmaydi. Bolalar ko'zi bilan ko'rganini qiladi. Bola shunaqa narsa, ko'zi bilan ko'rgan narsani iladi faqatgina. O'zimiz telefonda kelamiz, telefonni ko'laymiz, kun bo'yi yemay qarab, nima telefon o'ynayapsan? Qo'y, dars kitob o'qi, lekin qo'limizda telefon. O'zimiz ota-ona o'zi sigaret chaksa, ota-ona o'zi aroq ichsa, ota-ona o'zini og'zidan shoda kirib, bodi chiqsa, so'ksa, boshqa qilsa, o'g'lim so'kma. Maktabda so'kib kelsan, onangni deb gapiradi misol uchun. So'kib qo'yadi. Farzand shunda qiladimi, Shahlo? Ha, otam so'kib turibdi, xo'p deydi, shunda kiradi, shunda chiqib ketadi. Lola opa, men hozir Abdujabbor akaning bitta gaplariga ona sifatida uncha qo'shilmadim. Ota, ona farzandini yaxshi ko'rsa, uni kelajagini o'ylasa, nazorat qiladi, qaraydi deyaptilar.
Menimcha har bitta ota-ona farzandini kelajagini o'ylaydi. Har bitta ota-ona farzandini yaxshi inson bo'lishini xohlaydi va hech bir ota-ona farzandini tarbiyasida og'ish bo'lishini xohlamaydi. Mana shu yerda iltimos bitta gap. Xohlaydi, lekin qaysidir ota-ona faqatgina moddiy ta'minot tomonini o'ylaydi farzandini. Mana shuni yaxshi kiyintirsam, yaxshi yedirsam, yaxshi o'qishga olib kirsam, yaxshi ishga olib kirsam, shu uni kelajagi yo'q. Pul topaman deb bolani nazoratsiz qo'yib qo'ydimi? Shu topgan puli, kiyintirgani, boshqa moddiy ta'minoti ertaga kim bo'ladi bu bola? Mana shu tomonini gapiryapman. Shahlo, nazoratni hech qachon qoldirish kerak emas. Har doim mana ota-onam, men shifokorlarni farzandiman. Hattoki maktabga chiqib ketgandan keyin uyimga bir begona ruchka ko'tarib kelsam, begona kitob olib kelsam, otam so'rardilar: "Kim ruchkasi bu? Kimni kitobi bu? Ha, o'rtog'imniki." Mani aldaganimi, yolg'on gapirganimi shunda o'qishardi ular. Bor tashlab kel, bor. Kimni kurtkasini kiyib olding, bor. Mana mana shundan bo'ladi. Xo'p, biz hozir farzandlarimizga shu qadar bee'tiborimizmi? Yo'q, biz bee'tibor emasmiz. O'sha zamon, o'sha zamon deymiz-da, yo, holat deymiz, tarbiya. Endi hammamiz ham farzandimiz bor shu yerda o'tirganlarni-da, o'sha televizorni ko'rib turganlarni ham hammamiz bolalarimizni hammadan yaxshi bo'lishini xohlaymiz. Qani shu yerda yo, mani bolam o'rta miyonda yomon bo'lsa ham bo'vuradi deydiganimiz yo'q. Har tomonlama ibratli bo'lishini xohlaymiz. Va shu o'rinda ota-ona yangi endi farzand tug'ilgandan keyin oldiga orzular qo'yadi-da, men farzandimni mamnaqa qilib tarbiyalayman, shunaqa qilib tarbiyalayman deb aytadi, lekin muhit ham tarbiyaga katta ta'sir etadigan holatlar bor. Mana hozir aytayotganlar eng katta muhitlardan biri hozirgi kunda telefon. Abdujabbor, sizni ham qo'lingizda telefonsiz o'tirmaysiz, sabab shu siz hozir ishingiz bitmaydigan bo'ldi. Uyda ham ishlatasiz, to'g'rimi? Endi biz farzandlarimizga kitob, nimaga deganda kitob o'qidigan paytimizda telefon yo'q edi, gadjetlari yo'q edi, o'yinlar yo'q edi. Bilasizmi, qanaqa udobni narsalar-da bular-da. Agarda kattalar kirib qolsin, ular ham chiqib keta olmaydi. Men doim yoshlarga qarab aytaman, de siz juda og'ir hayotda, og'ir kunda. Yo'q, bu maishiy boshqa emas. Mana shunaqangi og'ir bir vaziyatda yashayapsiz. Shunda ham o'qib kelibsiz, sizga 5 baho deb qo'yaman de. Nimaga? Faraz qiling de, o'zimiz internetga kirib, bir narsa qidiradigan bo'lsak, qidirgan narsamiz qoladi de, boshqa yoqqa o'tlab 4 soat, 5 soat o'tirib qolganimizni bilmaymiz. Bu biz kattalar ko'zimiz og'rigandan keyin, halidagi yoshlangandan keyin, quvvat tugagandan keyin, yoki quvvat tugagandan keyin yoshlani mani xohlaysiz. Yoshlar kuchli bizadan ko'ra. Ular shu narsada endi shunaqa savol tug'iladi. Xo'sh, nima qilish kerak? Mana shu savol. Bizi sabablarini ko'p keltirib beramiz. Sabab manba, sabab manba. Lekin biz o'zimizni qanday tutishimiz kerak? Ota-ona qanday bo'lish kerak degan savol. Hozirgi kunda nabiralaringiz katta emas-da hali. Nabaralar katta bo'lganda hozir ko'ryapman 7-8 sinfda o'qishadi-da. Gaplashib turganingizdan foydalanadi-da, buva telefoningizni berib turing deyishadi. Buva telefoningizni olib turaman deyishadi. Yoki bo'lmasam chiqib ketgan bo'lsa, shu quvvatda turgan bo'lsa, yechib oladi-da. Ishlab o'ynab qizib ketgan bo'ladi-yu. Qarasa, qilib chiqib ketadi. Ko'rasizmi? Shunda oyisiga yetib berishim kerakmi? Oyisi ruxsat bermaydilar. Oyisidan ola olmaydi. Pultni ham gohida bekitib qo'yadi. Bechora shunaqa qattiq tursa ham baribir bolada. Buvi sekin berib qo'yadi. Kim tarbiyada hozir xato qilyapti? Lekin mana shu narsani, har bir narsani me'yori bor ekanligini, qaysi saytlardan foydalanish kerak ekanligini, nima qilish kerak ekanligini biz ota-onalar albatta nazorat qilishimiz kerak. Bola o'zini xonasiga kirib ketib, yo'q bo'lib ketdimi? Tinch boladan ota-ona xavotir olish kerak. Tishinam u o'zini aytganini qilyapti. Qani kir, tekshir, nima qilyapti? Sekingina kirib qara. Dars qilyaptimi o'sha bilan? Yoki o'yinda o'tiribdimi? Mana o'zini xohishi bo'lgan paytda jim bo'lib qoladi. Mana shunaqangi bir endi o'ta qattiq qo'llik deyiladi. Bizani davrimizda shunaqa bo'lgan. Hozir biz shu to'g'risida gapirdik. O'ta qattiq qo'llik, ota-onaning qattiq qo'lligi bolani qahrli qilib qo'yadi deyiladi, boshqa deyiladi. Lekin masalan ta'til o'qituvchiniki
sen okşin kere diyeceğim, bu kadar kolik ikradı. Ota, ona uzun etkenini kıldırvattı. Bu, klasan, maşabette, maşabette geçen okuysan, manke gapir berasan. Degan tarbiyada onu xohishsiz. O'sha paytda Abjobor ko'chaga chiqib futbol o'ynagisi kelmaganmi? O'rtoqlari bilan kech-kechan suzishga borish xohlamaganmi aroda boshqada? Xohlagan, lekin ona unga kun tartibini qilib bergan. Yomon bo'ldimi? Kamida O'zbekiston Respublikasi taniydigan advokat, demak, qattiq qo'llikda ham o'sha me'yori ushlaganda, menimcha juda ham yaxshi holatlarga erishamiz. Mana hozir telefonlar haqida, internet haqida gapirdingiz. To'g'ri. Hozirgi darajadagidek vaqtni olmagan bo'lsa-da, televizor bor edi-ku, Lola opa. Bolalar o'sha televizorni ko'rardi-ku. Televizordachi, Shahlo, bilasizmi? Bolalar bob ayrim o'sha paytini qo'ydirib berishardi-da, qo'yib berardik bolalarimizga, to'g'rimi? Endi o'tda ham rasmlari ham bir chiroyli chizilgan, boshqa tarbiyaga etadigan, lekin do o'ylab qarasa, hozirgi paytda to'g'risini qo'limizdan ko'ksimizga qo'yib etaylik. Mana shunaqa rivojlanish davrida o'zbek multfilmini ishlovchilar, bolalar uchun qo'g'irchoq filmini ishlovchilar qani nimalar ishlab chiqishdi? O'sha Zumrad va Qimmat o'shandan boshqa yoki bo'lmasa baribir hozir bolalar televizorda u qadar ko'rmayapti. O'zim guvohi bo'lganim uchun aytayapman. YouTube ulangan bo'lsa ko'rmayapti. Ha. YouTube internetda u ham ijtimoiy tarmoq bor. Alisher aka. Murojaatlarda shunday gap so'zlar borki, mana Lola opa aytdilar, kirib tekshir. Bola tinch bo'ldimi, xotirjam bo'ldimi? Xotirjam bo'lma, kir tekshir. Lekin shunday ota-onalar aytadiki, biz kirsak, telefoningni ber, ko'raman desak, bermaydi bola. Kerak bo'lsa urushib ketadi ota-ona bilan. Hatto qo'l ko'targan holatini aytishganida hayratda qoldim. Voyaga yetmagan bola onasiga endi ataylab urmagandir, turtib yuborgan jarayonini aytayapti. Bu ham fojiada. Xo'p, qanday munosabat qilaylik? Biz qanday farzandlarimiz bilan muomala qilaylik? Telefoningni qo'y desak, qo'ymasa, o'sha quvvatda turgan holatda o'ynasa. Mana hozir Lola opa ham, Abjobor aka ham yaxshi gaplar gapirishdi. Faqat bitta gapligiga qo'shilmayman. Xafa bo'lmaysiz. Sizlarni hurmat qilaman, lekin bir narsani aytaman. Nazorat bor-ku, nazorat qilganingizni foydasi yo'q. Sizni aytib qo'ying. Nazorat qilish kerak emasmi? Yo'q, telefonda ishlatayotganini nazorat qilish deyapsizlar-ku. Uni nazorat qilib bo'lmaydi. Bo'ladi uni har xil nojo'yi porno, har xil nimalarga kirishdan nazorat qilsa bo'ladi. Lekin butun dunyo qo'l kaftida joylashgan bolani xohlagan ma'lumotni xohlagan joydan olish imkoniyatiga ega. Nazorat o'zi aslida bolada ichki nazorat bo'lish kerak. Ichki nazorat degani shunaqa tarbiya bo'lish kerakki, ota-onadan o'sha o'rni olib, chunki ota-ona o'zi haqiqatdan mana bola nima uchun kunim bilan telefonda, kompyuterda o'tirib? Chunki ota-ona u bilan shug'ullanishga vaqti yo'q. Bor, futbolga bor birga, sportga bor, ertalab nahorga oshga bor, je bo'lmasa bolang bilan. De. Qo'shimcha yana juda ko'p mashg'ulot bor. Misolida o'g'lim ham telefonda o'tiradi, kompyuterda o'tirishi mumkin. Lekin bilasizmi, agar bola to'ysa bor-ku ko'zi. Telefondan, o'yinlardan to'ysa, hadib nazorat qilinmasa-chi ota-ona tarafdan. To'yadi bola. De o'zi o'smir yoshga kelganda yoki sal kattaroq vaqtga kelganda to'ygandan keyin ota-onasiga murojaat qiladi. Ulardan bittasi, mana kecha misol deylik, bolam xafa, kayfiyati yo'q. Keldim kechib qurib ishdan, kelsam kayfiyati o'g'lim kayfiyating yo'q 2-3 kundan beri. Ne kayfiyating yo'q desam, yo'q, hammasi joyida. Mandan xafa bo'ldingmi, onangdan xafa bo'ldi, kimdan xafa bo'lding? Edomanda e'tibor beryapman, 2-3 kunda o'zgarib qolgan kayf. Hamma narsa. Necha yosh? 12 yosh. Hamma imkoniyati bor, kompyuter ham, qizig'i yo'q o'zi ungada. Nima desam, e'tibor bermay qo'ydinglar menga. E'tiboringiz yetmayapti menga deb qoldi. De ko'z yoshimda tomdi. Yig'lab yetmayapti. Nu alam bilan ichida etyapti, sezonmi?
keyin o'zim haqiqatdan vaqtim yo'qligini tushunib yetdim. Onasini ham, meni ham vaqt raspisaniyani qalab chiqsam, kechgacha vaqtim yo'q ekan. Shu ertalab soat 8 da turadigan bo'lsam, 8 da emas, 6 da turaydi. O'g'lim ertaga 6 da turamiz dedi. Prosta ko'cha aylanib kelamiz birga. Prosta turdi. Men turdim. Hozir yozdi ayniqsa kun vaqtli yorishyapti-yu, vaqtli turasiz. Turdim o'zim, yo'masam uxlab berardim yana 2 soat. Kecha turay dedim deb turdim. De o'g'limni uyg'otdim, o'g'lim ham xursand bo'lib turdi. Unga kerak emas telefon, kompyuter turdi-da, kiyindi, ko'chaga chiqib ketdi, 1 soat mazza qilib aylanib gaplashib keldi. Bo'ldi, o'sha narsa kunim bilan uni energiyasini, ichidagi ehtiyojini, e'tiborga bo'lgan ehtiyoji, hurmatga bo'lgan ehtiyoji, qadrlashga bo'lgan ehtiyoji qondirdim bir kunligini. Ertaga ham xudo xolisa shunaqa raspisaniya qilaman. Bu aytmoqchimanki, o'sha vaqtda farzand o'zi signal beradi ota-onasiga. Namyok qiladi, ota-ona. Men zerikyapman. Menga ham e'tibor beringlar deb. Ana o'sha paytda e'tibor bermasangiz, qanishni telefonda o'tiradi. Endi men siz gapingizni bo'laman. Nazorat deganda men mana shu ko'rsatuv orqali ota-onalarga tavsiyamni bermoqchiman. O'zimni shaxsiy namunam bo'yicha. Farzandlarimiz nimaga nojo'ya ishlarga kirib qolishini birinchi sababi nazoratsiz. To'xtab turing. Lolapa oqibatini bilmaydi, qilayotgan gapini, gapirayotgan gapi bilan qilmishini oqibatini bilmaydi. Chunki ko'pchilik ota-onalar ham bilmaydi. Sodir, chunki qonunni bilmaydi, oqibat nimaligi? Bu nima degani? Sodir etgan, gapirayotgan gapi, sodir etgan harakatini nojo'ya nimalarga olib kelishini. Buni oqibatida o'sha buni ma'muriy javobgarlik, jinoiy javobgarlik. Men misol uchun farzandlarimga siz aytgandek, men tushundim sizni. Alloh taoloy ham odam atoga oshu olmani yemagin desa ham yeb, nima holat bo'lgan hammamiz bilamiz. Bu shunaqa narsa, lekin men farzandlarimga doim yoshligidan o'g'lim o'tirma bunda. Men sen telefoningda nima borligini bilmayman, lekin men senga tushuntiraman. Diniy ekstremizm bo'yicha taqiqlangan saytlar bor, ko'rib ol. Mana mana shu saytlarga kirsang, mana shunaqa javobgarlikka tortilasan. Telefoningga tushdi javobgarlik bor, birovga bilmasdan o'tkazib yuborsang ham javobgarlik bor, qamalish bilan bog'liq. Undan tashqari pornografik saytlar bor, bu bo'yicha mana javobgarlik bor. Mana mana shuni ko'rib olgin, yaxshilab. Men sendan hozir telefoning nima bor demayman. Sen yoshing 14-15 yoshga chiqib qolding o'zing. Shu narsaga javobgar bo'lib ketasan. Mana misollarni ham keltiraman. Mana shunaqa holatlar bo'ldi. Mana mashuncha muddatga qamal, bilasan, men advokatman, men mashin ichida yuraman. Mana shu narsadan juda ehtiyot bo'lgin. Undan tashqari men sizga mana bir misol, o'zimni 12 yashar bolam, 6 sinf bolasi. Sinfida qizlar, bolalar bitta guruhni tuzishgan telefonda, ijtimoiy tarmoq. O'sha guruhda bular o'zaro gaplashyapti, ichida hamma narsa bor, uni gapirishga tilim ojiz. Pornografiya ham bor, boshqa bor, 12 yashar bolalarning 6 sinf qizlar, bolalar orasida bo'layotgan muloqot bu. Abjaboriki kelib. Hozir men shuni to'xtatib gapirib oling. Sinfda bizni jonli so'kkanmiz. To'g'ri, yo, men gapiring. Men yetkazmoqchiman, shuni qanaqa bilganimni. Men olib kel telefoningni. Nima deb men ham to'g'ri u bolaga ta'sir qiladi. Bu bolada nima deydi anu? O'tish davrida men degan ya deydimi, o'sha narsa rivojlanadi. Mani shaxsiy hayotim. Mani shaxsiy hayotimga biror aralash kerak emas degan narsa. Bunaqa paytda to'g'ri qo'pollik bilan muomala qilib bo'lmaydi farzandga. Lekin shu narsani bilish uchun telefonni olib berayotgan o'zimizmi? Olib bermasak qo'ymayapti-ku. Yo, to'xtab turing. Men yana oddiy, yo'q, yana oddiyrog'ini olib bersangiz, qilmasangiz, telefonni tushuntirgansiz-ku, nazorat qilmagansiz-ku. Men o'sha tavsiyamni yetkazib olay oxirigacha. Shu telefonni olib berganimdan keyin men o'sha telefonni kerak bo'lsa, bolamga bildirmasdan kerak bo'lsa shuni nima guruhga kiryapti, nima qilyapti hammasini men o'zim nazoratini qilaman. Uni yo'llari bor, uni qanaqaligini o'zingiz bilasiz. Endi yopib qo'ymaydimi telefonni? Yopib qo'ymaydimi? Mani farzandlarimning telefonida kodi bor. Lekin dehqonni bolalari. Yop kodi emas, baribir qanday ochasiz? Olib berishdan oldim. Uni yo'li bor, uni yo'li bor. Men misol uchun hozir agar tushuntiradigan bo'lsam, vaqt ketib qoladi. Telefonni kim olib bergan bo'lsa, olib berishdan birinchi farzandga berishdan oldin shu tomonini o'ylab qo'ysa bo'ladi. Nazorat emas, tushuntirish deydi. Yo'q, mayli, tushuntirish. Okey, nazorat desangiz-chi, bular nazorat, tatta nazorat. Men shunda o'zimni farzandimni, bola psixoz qaysi guruhga kiryapti, nimani qilayotganini men nazorat qilaman o'zim. Yengiz, kechirasiz. Endi men sizga aytaman, xafa bo'lish yo'q deb. Yangi psixologlar
yosh psixologlar insonda yoshlarni nazorat qilish kerak emas. Ularni shaxsi bor, unda yasi bor. Ularni asrashimiz kerak, ayashimiz kerak. Qo'l ko'tarish mumkin emas. Jinoiy javobgarlik tortil. Ota-ona nimaga? O'zingiz yemaganmisiz kalta? O'zingiz gap eshitmaganmisiz? Nima uchun hozir ota-onalar nazor hamma nazorat qilish kerak deb o'ylayman. Alisher, biz Yevropada emas. Yo, to'xtang. Minal bizani, bizani urf-odatlar, boshqacha. Yo, mana avlodim. Yo, o'sha avlod. Bitta narsa, bitta narsa. Men sizlarga ochig'ini aytaman-da. Nazorat rivojlangan davlatlarda 3 yoshli tili chiqmagan bolani bor-ku, bog'chaga boryapti-da, kelyapti bog'chaga. De kelgan bolagacha tili chiqmagani uchun rasmli zaftirga kirganda bog'chada rasmli ko'rsatib, mana men bu tuxum qaynatilganini yeysanmi, qovurilganini yeysanmi, yo pishirilganini yeysanmi deb rasm qo'yib, ularga tanlash huquqini beryapti. Bolaga mana qana qilib tarbiyalashyapti, okey? Siz aytasiz, yo'q, mana Lola opa urush mumkin emas, una qilish bu haqiqat o'zi. Alisher, siz kech farzandingizga 3 yoshar, 4 yoshar bolangizga savol berganmisiz? Bolam mana magazinga kirding, men ahamiyat qildim, shunda bitta kompyuter olib, o'zingga savording. So'ramasdan. Bu nima bu? Bu o'g'irlikcha bo'lgan jarayon. To'xtab turing. Siz o'zingizni kech tushuntirganmisiz? Shunaqa naglik. Bu o'g'irlik. Qanisi bo'lsa shuni o'rgan. Bu o'g'irlik, bu o'g'irlikka kiradi bolam. Sen so'ramasdan narsa yemagin. So'ramasdan birovdan narsa olmagin. Gunoh bo'ladi. Bu birinchidan gunoh, ikki o'g'irlik jinoyati bu. Xo'p, Shahnoza. Nazoratmi yo tushuntirishmi? Ham tushuntirish ham nazorat bo'ladi. Nima kerak bolaga o'zi? Mana voyaga yetmaganlar bilan xulqida og'ish bo'lgan bolalar bilan ishlaysiz. Nima kerak? Nazorat kerakmi? E'tibor kerakmi? Yoki Alisher aka aytganlardek biz bolalarimizni hurmat qilmayapmizmi? Ularni shaxs sifatida ko'rmayapmizmi? Hozir bularni suhbatlarini ko'rib turib, tortishuvlarining orqasida baribir o'sha bolaga bo'lgan mehr yotishini sezib turibman, lekin uchalasini bir hali qozonga solib qaynatganingizdan keyin uni baribir hozir Abjobor aka bitta gap aytdilar. Bizada bolalarimiz o'zini gapirayotgan gapi nima sodir etayotgan xatti-harakatlarining oqibatini bilmasliklari. Albatta nazorat kerak. Men Alisher aka gapiga umuman qo'shilmayman. Sababi nazorat bo'lish kerak, xoh u oshkora bo'lsin, xoh u noshkora bo'lsin, lekin bola bilmasin. Biz nazorat deganda ta'ziq bilan aralashtirishimiz kerak emas. Ya'ni men seni nazorat qilaman, borib kelginda, kelgin menga mana buni hisobotini berasan emas. Uni mehr bilan ham nazorat qilish mumkin. Bolam, sen meni kelajagimsan. Men shuni qilib kelgin, bu yaxshi bo'ladi. Davay, oldin kel, birinchi men aytganimni qilaylik-da, tajriba uchun. Yaxshi bo'lsa kelgin, sanikiga solishtiramiz degan nazoratlar bilan noshkora nazorat ham qilish mumkin. Lekin bolalarni nazoratdan chetda qoldirishimiz bu albatta yaxshi emas holatlarga, salbiy holatlarga sababchi bo'layotganini men tajribamda ko'rib turibman. Lekin nazoratning ham me'yori bor. Avval nimani nazorat qilishimizni avval o'zimiz anglay bilishimiz kerak. Endi nazorat deganda hamma narsani ketma-ket emas, qachon, qanday yo'sinda va uni nimani nazorat qilayotganimizni iloji boricha bolalarimiz bilmagan holda bizni mukammal ota-ona sifatida qabul qilib, uni nazorat qilayotganimizni bilish kerak emas. Lekin nazoratni hech qachon qo'ldan boy bermasligimiz kerak. Men bitta narsani bilaman, mana hozirgi kunda mana Abjobor aka gaplariga to'liq qo'shilgan holda aytaman. Bu narsa qayerda? Xo'p, bularni bilimlari bor, huquqiy. Menda bor ilm, huquqiy. Men bolamga aytishim mumkin. Bunaqa qilsang, ertaga mana bu nima javobgarlik. Ma'muni noto'g'ri qilsang, bu tomondan ma'muriy yoki bo'lmasa sahal chuqurlashsak, u jinoiy deyishim mumkin. Lekin men hozir bolalar bilan gaplashganimda shu narsani bilamanki, buni pedagoglar albatta inobatga olishlarini hisob nima qilaman? Xohlab qolardim. Huquq fanlari maktablarda o'qitilayotgan huquq fanlari bizni aytayotgan gapimiz bilan uyg'unlashishi kerak. Ya'ni huquq darsga kirdi, chiqdi. Faqatgina bitta ikkita terminni men buni ishonch bilan aytaman, chunki bolalardan so'rasangiz, bitta ikkita huquqiy terminlarni faqat yodlash va ularni qaytarib berish emas,
mana shu biz aytayotgan narsalar, mayli biz uyda mahalliy o'zimizni tilda aytamiz-da u narsani, lekin ilmiy tomondan yoki bo'lmasa o'sha darsliklarda berilganini baribir fan tomonidan ular mustahkamlab berishlarini so'rar edik. Qaysi xatti-harakat nimaga olib boradi, uning oqibatlari qanaqa va ularga muqarrar jazo qanday ekanligi mana shu kichik yoshidan boshlab o'rgatilishi bu juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Atrofidagi o'rtoqlarini, do'stlar davlatini nazorati bu juda katta. Juda ham katta ahamiyatga ega. Men bitta misol tariqasida aytaman buni, men atroflicha fikrlardan qochgan holatda yaqinda shunaqa holat bo'ldiki, bir ota-ona, bir ona meni oldimga keldilar. Qarshimda qizlari turibdi. Avvalo meni bir ali nima deydi, xavotirga soladigan tomoni birinchidan o'zimizni qondoshimiz bo'lganligi. Ikkinchidan uning jinsi qiz ayol jinsi bo'lganligi, chunki bizda ayollarni yomon ish qilishini o'zi dahshat. Ko'chaga chiqib ketgan qiz onalari oldimda o'tiribdi. A qizingiz xo'p ko'chaga chiqib ketdi. Kechalari qayerda yuradi bilas? O'zi qayerda yuradi desam, birinchi savolim shu bo'ldi. Menga siz javobni mana men so'zma-so'z aytaman. Bilmayman, o'sha magic pejik tomonlarda yuradi dedilar. Balki hozir efirda ko'rib turgandirlar meni, yolg'on gapirishga qo'ymanglar. Mayli xo'p kunduzi yurar dedim. Kechasi uyga kelmaydi deyapsiz. Kechasi qatta yuradi. Bilmayman, o'sha olada bir o'rtoqlari bordi, o'shalarnikida qoladi-yo dedilar. Bu ikkinchi savolimga javob edi. A siz ularni tanimaysizmi? Borib nazorat qilmaysizmi bolangizni dedim. Borib o'sha uydan qo'pol qilib aytganda yulib uyingizga olib kelmaysizmi ularni ichidan? Bolani yulib degan ma'noda aytmadim, yulib uyingizga olib kelib, o'tirib qizib qo'ymaysizmi desam, menga javoblari shunaqa bo'ldiki, uni atrofidagi o'rtoqlari deyaptilar. Men so'zma-so'z aytaman, albatta ruscha aralashtirib, meni kruga zo'r emas dedilar. Keyin aytdim, birinchidan kruga zo'r emas dedim, meni darajam emas degan so'zi ruschasiga aytdim. Unaqa emas desangiz to'g'ri tushunar edim. Yo'q, men ular bilan men pachakilashib o'tirmayman. Men aytdim, men sizga pachakilashib o'tiring deyotganim yo'q. Siz farzandingizni nima uchun nima qilganini olib kelmaysizmi? Ular bilan ularni ichidan olib kelmaysizmi desam, nima meni bundan boshqa qiladigan ishim yo'qmi dedilar shu ayol. Bola mustaqil. Menga kerak emas. Keyin tushundimki, men 5-6 savolni berishim o'rinsiz edi, ham foydasiz edi. Keyin aytdim, mayli bolangizga siz agar yordam bera olmasangiz, siz nazorat qilmasangiz, davlatimiz hech qachon buni g'amxo'rlikdan, parvarishdan chetda qo'ymaydi. Mayli, men olib qolaman, lekin bola bilan ishlaymiz deb. Keyin bilsam, u bolaga bizni g'amxo'rligimizdan ko'ra ko'proq tibbiy yordam kerak ekan. Mana tibbiyot muassasasiga joylashtirdik va oysiga sog'-salomat qaytardik. Men aytmoqchimanki, nazorat kerak emas degan joyingizda agar bor bilganingni qilaver desa, men bittasini ko'rdim, lekin jamiyatimizda unday nazoratsizlar qancha? Yana bitta aytgan kim qovatdi? Eshitdingizmi o'zingiz? Onasini qanaqaligini tushunib yetyapsiz. O'sha ona nazorat qila oladimi? Agar xohlasa qila oladi. Nazorat degani bilan farzandi uni nazoratini mensiydimi? Yo'q, nazorat bilan siz tarbiyani yonma-yon qo'yingdi. Tarbiya bo'lmasa nazorat yo'q, nazorat bo'lmasa tarbiya yo'q. Tarbiya kimdan boshlanadi? Bittalishning shaxsiy namuna yaxshi emas. Aka, tarbiya kimdan boshlanadi? Shaxsiy namuna yaxshi emas. Onani o'zi yaxshi emas. Harakat topib o'zini ixlos qilish kerak. Qanaqa qilib o'zini ixlos qilish kerak? O'zida tarbiyalanmagan odam nazorat qilishi mumkin. Mavzuga qaytadigan bo'lsak, Alisher aka, bugungi mavzuga. Agar tarbiyada ta'til yo'q desak, albatta o'sha nazoratni kim qilish kerak degan savolingiz ichiga ota-onalarga yana bitta kamchiliklari yoki bo'lmasa qanaqadir bir bo'shliqlarini aytaman. Nazoratni maktab qilish kerak deb o'ylaydi. Yo'q, hech qachon. Maktab qilish kerak. Kechirasiz, maktabni 1000 ta bolasi bor, sizning bitta yoki 4 ta bolangiz bor-da. Uni kelajagi ham, yaxshi kuni ham, yomon kuni ham sizga xohlasa quvonch, xohlasa bir tashvish olib keladigan kunlari sizga qiziq bo'lmasa, o'qituvchi darsini beradi, berishi kerak bo'lgan tarbiyasini beradi. Men o'zim pedagogman, men buni bilamanki, hech bir o'qituvchi yo'qki, darsga kirganda tarbiyani eshigini orqasida qoldirib, faqat doskaga nimada melda yozib chiqib ketadigan o'qituvchi yo'q. Juda bo'lmasa to'g'ri o'tir deydi, darsda gaplashmay o'tir deb o'sha jamoada o'zini tuta bilish qoidasini elementlarini o'rgatib ketadi. Lekin mana shu bugungi mavzuga qaytganda aytamanki, ota-onalar kanikulga chiqdik, ta'til boshlandi. Bu degani ta'til sizga emas. Alisher aka, Abjabor aka hali aytganlardek o'qituvchilarga beradi. Yo'q, birinchi yarmi
oldingi yil charchaganlar bolalarni dam olishi uchun, ikkinchisi esa keyingi o'quv yilida yaxshi o'qishlariga kuch yig'ish uchun. Lekin bunda ota-onalar ta'tilga chiqmaydi. Aksincha, o'qituvchilarning mas'uliyati ham 3 oyga ota-onalarga qo'shimcha 2 karra yuklatiladi. Chunki jinoyat qiladimi u? Huquq buzar bo'ladimi? Yoki 4 ta kitobni o'qib biron yerda nimaga erishadimi? Zafarlarga erishadimi? U ham ota-onaning ham quvonchi, ham tashvishi. Mana tarbiya, nazorat, tarbiya, nazorat haqida gap ko'p gapiryapsizlarda. Xo'p, Aziz opa, Tohir aka, biz qanday farzandlarimizni tarbiya usullari bilan tarbiyalasakgina maqsadga muvofiq bo'ladi? Bugungi zamondan kelib chiqib, bugungi vaziyatdan kelib chiqib. Avvalo tarbiya oiladan boshlanadi. Men qo'rqmasdan aytishim mumkinki, onalarni, otalarni tarbiyalashimiz kerak. Hozir bir global rivojlanish davrida yashayapmiz. Otalar ham, onalar ham pul topaman deb ko'chadan uyga kelish qiyin bo'lyapti. To'g'ri, tadbirkorlik qilyapti, to'g'ri, u biznesmen bir narsalar ochyapti, katta daromad olib kelyapti oilaga. Lekin farzandi nazoratsiz qolyapti. Avvalambor mana shu farzandini nazorati deganda hozir aytganimizdek bu tarbiya usullari haqida tarbiya usullarini kuchaytirishimiz kerak. Ko'p gapirishdi-da. Tarbiya qilishimiz uchun avvalo men masalan o'zimni shaxsiy hayotimdan aytaman, 2 yoshli, 3 yoshli bolaga hozir nima o'rgatsangiz, shuni miyasida olib qoladi. O'rgatish uchun onada o'zi o'quv bo'lish kerak, tarbiya bo'lish kerak. Onalarni ko'proq tarbiyalashimiz kerak deymanki, shaxsiy namuna qilib o'sha bolaga to'rt qator she'r yodlatsa, ertasi kuni yana boshqa yengillatsa, o'sha rivojlanib kitobga mehr qo'yadi. Kitob o'qib bersin. Yoshligidan, masalan, o'qishni bilmaydi. Hali anu telefonlarni ham hammasiga kirishni bilmaydi. Mehr uyg'otish kerak yoshligidan oq bolaga. Buning uchun men ko'proq onalarga, qizlarga ko'proq tarbiya berishimiz kerak deb o'ylayman. Endi ko'rsatuvga kelgan murojaatlar, o'sha oilalar bilan ishlash jarayoni, mana shulardan kelib chiqib ishonch bilan ayta olaman, hamma oilada bo'lmasa ham aksariyat oilalarda ota ham ona ham farzand bilan shug'ullangisi kelmaydi. O'zlari ochiq aytishgan. Qanday qilib unda farzandni tarbiya usuli haqida gapirish mumkin, shaxsiy namuna haqida gapirish mumkin. Maktabda o'qituvchilar bong uryapti. Mana bu o'quvchi darsga kelmayapti, nimaga kelmayapti? U nimaga bu qadar ota-ona farzandiga bee'tibor bo'lib ketgan? Ba'zi bir ota-onalar, ba'zi birlar telefondan foydalanadi. Kechasi yarim kechagacha o'sha 13-14 yoshli qizlar 2 da, 3 da kimlar bilandir suhbatlashadi telefon orqali. Uni ota-onasi bilmaydi. Uni o'qituvchilar aniqlashyaptiki, mana shu ota-ona biz mahallada ishlaganimiz uchun bevosita maktab bilan hamkorligimiz bor. Mana shu uni qizi ota-onasi qanaqa bu telefonini olib qo'yib nima qilsak, ichida kechasi soat 2 da, 3 da muloqot qildi, ertalab darsga kech kelyapti, shuni hisobiga. Tasdiqida o'sha guruhlar tashkil qilib olishib, o'zaro gaplashishadi. Bu yaxshi gap bo'lmaydi orada. Faqat qizlar bilan qizlar do'st bo'lsa mayli, yigitlar bilan do'st bo'lyapti. Ayniqsa shu. Ha. Juda noto'g'ri harakatlar bo'lyapti. Taqiq bor-ku, ertaga tesh chiqaveradi. Shuni bilishingiz kerak. Mana bolalar nimaga psixlik qilyapti? Ota-onaga kerak bo'lsa, mana Shahlo savol berdilar, onasiga ham kerak bo'lsa qo'l ko'taradigan, baqiradigan darajada bo'l. Nima sababdan? Ming-ming mana bola o'tiribdi telefonda. Boshqa qiladigan ishi yo'q, maqsadi yo'q. Ota-ona ertalabdan kechgacha ishdi. Nazorat yo'q. Kelyapti-da, dad durustdan boladan xola-xol so'rashib, qorni to'q, ha, yana telefonda o'tiribsanmi? Olib ket telefoningni deb tortib. Undan keyin bola uje telefonning ichiga kirib ketgan. O'tdi, har xil o'yinlar o'ynaydi. U o'yinlar ichida pichoqlashish ham bor, otishma ham bor, har xil o'yinlar. Keyin u onlayn hozirgi o'yinlar ko'pi onlayn, boshqa sherik bilan jonli o'ynashganlik hisobiga u o'yindan chiqa olmaydi sirasi. Unga 5 minutmi 10 minut vaqt berish kerak. Uning ruhiyatiga ta'sir qiladi. Eshit olingda hozir oxirgi 5 minut 10 minut vaqt berib, ota-ona o'zi. Bola, men keldim. Senga 5 minut vaqt. Ma'lumki, ovqatlanmagansan, o'yin bilan ovora bo'lib. 5 minut yoki 10 minutdan keyin iltimos yig'ishtirib bir marta aytish kerak.
bo'ldi. O'sha 5 minut, 10 minut ichida haligi bola hammasi bilan xayr-xo'sh qilib, vihit qilib telefondan o'chiradi. Ola, nima ish bor? Nima gapingiz bor deb ayta oladi. Agar men aytaman shu. Agar unaqa bo'lmasa, qani ishni onasiga ham baqiradi, psixlik qiladi. Biz tarbiya, hozir nazorat deymiz. Chunki bolalarimizda emas, hattoki oilalarda kun tartibi yo'q. Agar qachonki kun tartibi bo'lsa, oilada tartib bo'ladi va o'sha nazoratingiz ham ichida bo'ladi. Siz yoshligingizda eslamaysiz, undan keyin Svetla yo'q. Yoshligim taqqoslamay. Yo'q, masalan, hammamiz yoshligimizda qo'limizda internet bo'lmagan. Men internet haqida aytmayapman. Soat 10 dan keyin. Men aytsam maylimi? 10 dan keyin chiroqim televizorlar ham o'chiladi. Uyda hamma uxlaydi. Endi telefon degan joyingizga siz hech bolalaringizga bo'ldi, hammamiz dam olamiz, telefonlar meni jonimami, javonim ustida turadi. Ertalab turganimizda kun tartibimiz bo'yicha ketayotganingizda berasiz. Beraman deganmisiz? Yo, bular o'zlarining gaplariga teskari chiqib qolanlar yo'q. Men osmondan olib, men o'zimni sohamdan kelib chiqib gapiraman. Hozir faqatgina shaxsiy misollar. Yo, kechasi o'ynab yotishga o'zimiz imkoniyat yaratyapmiz-ku. Men hali bitta bolani ko'rganim yo'q. Ota-onam rahmat, meni nazorat qilganlari uchun men telefonimni nabrot hammasi menga ishonchi yo'q. Ota-onamni menga nisbatan ishonchi yo'q deb qiynaladi bolani. Xo'p, nazoratdan tashqari sog'liq degan narsa bor. Bu nazoratni mevasini o'sha bolalar 40 ga 35 ga kirganda beradi. Sabab bu hayot qonuni bizning davrimizda ham 3000 yil oldin ham bugun ham xuddi shunaqaki bolani psixologiyasida 5 yoshli boladan otang qanaqa deb so'ray, mana otam ham eshitgan oxirigacha zo'r deydi. 10 yosh yetadi. Mana otam yaxshi deydi. 15 yosh yetadi. Mana otam zamonaviy emas. Hech narsani tushunmaydi. Sizlar orqaga qaramanglar, kelajakka qaramanglar. Siz aytvasiz, hech qaysi bolaga xos uzoqlashtirib bo'lmaydi bolalar. Bolalarni bo'lmaydi. Bizni o'zimizga xos mentalitetimiz bor, Alisher aka. Endi men hech bir mutaxassisni fikriga yoki qarshi yoki qo'shilmoqchi emasman. Bizni baribir o'zbekchiligimiz bor, bizni ota-bobolarimiz, momolarimiz tarbiyalagan usullar bor. Mana shularni ham biz esdan chiqarmasligimiz kerak-da. Hozir uzr. Eshitaman. Baribir bizni farzandlarimiz ulg'ayganda o'zbek bo'lib ulg'ayadi-ku, to'g'rimi? Biz Yevropaga yoki bir boshqacha tarbiya usullariga havas qilmasligimiz kerakdir balki. Va yana yuqorida aytganim hozirgi savolimga bog'liqda hamma oila ham emas. Mana bu yerga kelayotgan oila har bir mingta oiladan bir nechtasi. Shunday zo'r oilalar bor. Farzandlarini tarbiyasiga qarab, ularni muomalasiga qarab, ularni intilishiga qarab havasingiz keladi. 10-chi, 9-chi, 8-chi sinfda o'qiydigan farzandlarda hatto telefon yo'q. Zamonaviy telefonlarda hamma oila haqida gap ketmayapti. O'sha yomonlik bittasi ham ko'p. Nimaga o'sha 500 talik to'ylarni yo'q qilish harakatidamiz? Mentalitet doimizmi? A mentalitetimizda shunaqa to'ylar bo'lgan eskida. Keling, rash shunga qaraydigan bo'lsak, mentalitet eskidan shunaqa dabdabali to'y bo'lgan, Alisher aka. Bizda patakagarchilik, kak palojini bo'lgan hayit paytlarida. Hozir o'shalar ham atmay bo'ldi. Nimaga rash shunaqa ekan? Alisher aka, taraqqiyotga qarab rivojlanib qolgan. Muammolarimiz, to'ylari haqida gapirib berishardi. Endi mavzuga tegishli bo'lmasa hamda uylarida u 100 tagacha bormagan odam. Bu qulay variantlarni mentalitetni yo'q deyapsizlar-da. Qulay emasmi? Hozir bir daqiqa. Marhamat, hozir. Keyin qo'yib yuborarsiz. Savolim bor. Assalomu alaykum, yana bir bor. Hayotda hech bir narsa birdan sodir bo'lmaganda tarbiya bo'ladimi? Xohlagan sohani olsak ham birdan hech narsa bo'lmagan. Mana shu darajaga ham qachon yillar, asrlar o'tib shu darajaga yetib keldik. Mana tarbiya ham xuddi shunaqa. Tarbiya shu avvalambor oiladan boshlanadi. Tarbiya avvalambor ota-onaga. O'zimizni shu olganda milliy urf-odatlarimiz, an'analarimizni ota-ona farzandiga yoshligidan mana shu bir pelli choy ustida, dasturxon ustida tarbiyalab borish kerak. Men o'zimni oilamdan his qilaman, ota-onamdan. Ota-onam shunaqa tarbiyalagan meni. Shu dasturxon ustida ovqat yeb bo'lgandan keyin onamizga potaxa berganlarda, shunda otamiz o'zining nasihatlarini bergan, onamiz o'zining nasihatini bergan. Lekin bir oyda bir marta hozir efirda bo'lsa ham aytaman bu narsani. Otamiz bizni o'g'il bolalarga 3 ta aka-uka bo'lganmiz, alohida tarbiya berganlar. Chunki ovqat yeb bo'linardi, bir oyda bir marta yoki 2 marta. Chunki
shu bir oyda qilinadigan ish rejasini berib qo'ygandan keyin bir oyda bir marta o'tiradigan joylariga hech kim o'tirmasdi. O'tirishdan ovqat kelishdan oldin hammamiz yig'lardik edi, otamiz kechroq kelardilar, atiga. Bu xipchin qo'yib qo'yardilar-da, qo'chim qo'yar, shu ko'rpachani tekib qo'yardilar. Shu ko'rpachani tegini har safar o'tirganimizda akamiz bilan ukamiz tekshirib qo'yardi. Bormi yo'q, bugun tarbiya soat olamizmi yo'qmi degan maqsadda ko'rib qo'yardi, nazorat qilib. Bir oyda bir marta yoki marta tarbiyaviy soat bo'lardilar. Darsxonalar yig'ishtirilardi, darsxonasi chiqibchini qo'yib qo'yardilar-da, bir akamdan, mandan, ukamdan so'roq qilardilar. Lekin hech qachon urmaganlar, lekin tarbiya, lekin biz o'zimiz qo'rqib, hurmat qilganmiz. Shu narsalarni men o'zim farzandimda ham shu ota-onam qilgan xatti-harakatni, shu yerda yotgan oddiy bitta xassiyatni ham olib bir joyga qo'yib qo'ysang, bir kun koringa yaraydi degan maqsadda o'rgatganlar. Ko'p narsalarni o'rgatdim. Men haligacha farzandlarimga ham, hozir mahallada ishlayotgan bo'lsam, mahalla rais bo'lib, shu farzand kelin kuyov yoshligi ham xuddi shu o'g'itni o'rgatgandim. Ota-onamdan ko'rgan narsani, o'zim hayot tajribamda ko'rgan narsalarni shu yoshlarga, oilalarga singdirib boraman. Mana o'zimni nimamdan his qilib aytaman, kichkina farzandim, eng qizimmi, to oliy o'quv yurtiga kirgunchi, tashmiga kirguncha mana bu telefonni olib bermaganim. Olib bermadik. Er-xotin olib bermadikki, shu foydalanish kerak. Mana o'zimiz manikidan foydalandi, ayolimkidan foydalandi, mana oliy o'qishga kirdi, byudjetga kirdi. Magistraturaga byudjetga kirdi. Hozir doktoranturaga ham byudjetda o'qib, ham oylik olib, hozir ilmiy ish qilib yo'qlayapti. Mana chunki doimiy nazoratimiz ostida bo'ldi. Men aytmoqchimanki, doimiy nazoratimiz ostida bo'ldi. Ortiqcha chalg'inmadi, chunki telefoni yo'q. Chalg'ish uchun mana dugonalar telefon qiladi, onasi chiqadi onasinikidan yo manikidan telefon qiladi. Mumkinmi Diloramni so'raydi, 5-10 minut gaplashadi shu. Bor kuchini shu ilmga sarfladimi? Mana ilmiy darajasiga yetishyapti mana. Kelajakda o'zini o'rnini topa oladi shu. Men aytmoqchimanki, yana yo'nalishini topishi mumkin aytganingizdek, sohasi bo'yicha, boshqa narsa bo'yicha pul topish bo'yicha yutuqlarga erishishi mumkin. Lekin inson agar qo'rqib bola borku katta bo'lsa, ichida nevroz paydo bo'ladi. Chunki bitta narsa, qo'rqib hurmat qilgan yaxshimi yo prosta hurmat qilgan yaxshi? Kelasi ham yaxshi. Qo'rqqan odam hurmat qilmaydi. Qo'rqqan odam yo qo'rqadi. Siz mana aytyapsiz, hali bolasi yoshda buni. Alisher bolasi yoshda. Xudoga shukr. Men bitta narsa, sizlar aytayotgan tarbiyalar o'zim boshimda o'tkazganman. Hozir siz Yevropacha tarbiyani targ'ib qilmoqchimisiz? Biz taraqqiyot etadigan davlatlar qatoriga qo'shilmoqchimiz ham. Yevropacha tarbiyani targ'ib qilmoqchimisiz? Shaxlo. Shaxlo, bitta gap. Yo'q, Alisher, mana bunda, mana sizga misol aytaman. Me'yorini olaylik, jayam nazorat, qo'rquv emas, me'yorligi kelaylik. Shu nazorat ham to'g'ri me'yorda bo'lishi kerak. Bitta tanishim bor, Shvetsiyada yashaydi. Shvetsiyada yashaydi, hozir mana shuni aytaydi. Shvetsiyada yashaydi, bolalari Toshkentda. Men aytdimki, kelgan edi. Men aytdimki, nimaga oilangizni olib ketishga, hamma shart-sharoitingiz yetarli-ku. O'z bolangiz oldingizda bo'ladi, o'qishlari zo'r bo'ladi, ingliz tilini yaxshi bilishadi. Yaxshi-ku, olib ketmaysizmi deb so'rasam, hech qachon olib ketmayman dedilar. Nimaga desam, ko'zlarim katta-katta, zo'r ko'rdi desam, hech qachon bolamni u yoqqa olib ketmayman. Bolamni o'tdi bizishni xohlamayman. O'tdi ota-ona xuddi sizga o'xshab, qattiq gapirmaydi bolasiga. Agarda qattiq gapirib, nazoratni kuchli qilsa, darro inspeksiya kelar ekan, ota-onalik huquqidan mahrum qilar ekan, kerakmi sizga shu? Конечно. Bilasiz nimaga? Hozir o'sha urug'ga yetishimizga kerak. Urug'in endi qarang-da, o'sha joydagi qariyalarni xohla holatni o'sha dom invalidi, qariyalar uyi, unaqa qilib tarbiyalagan boladan ertaga siz mehr ola olmaysiz. Shvetsiyaga borganmisiz, Lolipa? Yo'q, kelganmisiz, bilasiz. Alisher, Alisher, men Yevropani bilasiz-ku. Alisher, o'tirmaganman. Lolipa, bundan narsa. Hozir bizda ozgina bo'linish bo'lib qoldi. Nazorat deganda bu haqiqatan tazyiq qilib, qattiq gapirish emas, mehr bilan nazorat qilish bor. Aynan ota-onani tarbiya nazoratdan iboratmi? Abjabor aka, faqatgina. Tarbiya shunaqa narsa. Faqat nazorat haqida gapiryapsizlar-da. Bizni tarbiya usullarimiz bo'lgan-ku. O'sha tarbiya usullarimiz haqida ham yosh ota-onalarga bugun farzandini yaxshi ko'radi-ku, lekin uni kelajagi haqida go'yoki o'ylamayotgan ota-onalarga aytishimiz kerak. Hamma ham hozir qaynona qaynota bilan yashamaydi. Hamma uyda ham keksalar yo'q, hamma uyda ham o'rgatadiganlar yo'q. Va yana bitta gapda Shahnoza opa shu o'rinda aytib ketay. Hamma
davlatni, hamma mamlakatni o'zini tarbiya usullari bor. Biz hech biriga taqlid ham qilishni xohlamasak kerak, hech birini kamsitish, hech birini bir tanqid qilish niyatida ham emasmiz. Biz kelajakda farzandlarimiz o'zbek yigit-qizlari bo'ladi. Mana shundan kelib chiqib so'rayapman. Mana shundan kelib chiqib so'ramoqchiman, Alisher aka. Men aytmoqchi bo'lgan narsa, Alisher to'xtab turing. Mandan so'radilar-da, Abjabor aka, tarbiyada. Yo'q, men umumiy tashlayapman bu savolni. Fundamental o'zini tarbiyani mana fundament bor-ku, imorat qursangiz, imorat fundamentini yaxshi qilmasangiz, uy ming zo'r qursangiz ham tez buzilib ketadi, to'g'rimi? Fundament zo'r, fundament asosida nazorat so'zi yo'q. Bor. Himoya bor. Ishonch bor. O'zbek psixologiyasida ham bormi? Ha, hurmat bor. O'zbek psixologiyasi unaqa O'zbekistonda endi kirib kelyapti. Bu hammasi psixologiya o'z chetdagi. Hurmat bor. Yoshiga nisbatan e'tibor bor, to'g'rimi? Bor. Gapirish, erkin gapirish huquqi bor, erkin harakat qilish huquqi bor bolada. Bormi shu narsalar bo'lish kerakmi? Yo, balani erkin harakat qilishga, erkin o'z fikrini aytishga haqqi yo'qmi? Endi men sizga Alisher bir gap aytaman. Ha. Shu betarbiya, yomon bolalarni yomon bo'lishiga sababchi ota-ona bo'ladi baribir. Sababi, hech qaysi farzand onasini qonidan jinoyatchi bo'lib tug'ilmaydi. Onasini qonidan narkoman bo'lib tug'ilmaydi, onasini qonidan o'g'ri bo'lib tug'ilmaydi. Men ota-onasi o'g'ri bo'lsa ham toza bola bo'lib tug'iladi. Lekin bu yog'iga mana o'zimiz aybdormiz. Hammamiz ishlaymiz. Uyga kelganda yaxshi gapirib, mana ota-onam shunaqa ishlashgan. Ke bolam oldimga, ke qizim oldimga. Qani nima darslaring bor? O'tir, darslaringni ko'rsatchi, ishlaring yaxshimi? Hammasi joyidami? Ha, yaxshi. Qani ke birga dars qilamiz. Mana men ham hozir mana telefon bo'yicha gap ketdi. Nazoratni mehr bilan qilsa bo'ladi. O'sha siz aytgandagi birdan aniga kelib, ber telefoningni demasdan. Ke bolam, telefoningni qani yonida bo'ladi. Qaysi farzand yonida telefon tindirmay olib yursa, hattoki hojatxonaga telefonda kirib ketsa, shuni bilinglarki, buni xavfi bor. Telefon uxlayotganda ham yonida bo'ladi, buni xavfi bor. O'shandagina mana savol beradi. Bolam, nimaga sen shu telefon hojatxonaga kirsang ham, olib kirib ketasan, yoningda uni kuni kirib yotsam, yostig'ingni tegida turibdi. Nima bor telefoningda? Qani bu yoqqa olib kichi? Yo, ota-ona bermayman. Kod qo'yib qo'yibsan, nimaga? Bizadan bekitadigan narsang bormi, o'g'lim, qizim? Nima bor bekitadigan bizadan? Qani ko'rsatgin. Bir taqiqlangan bir yomon narsalarga kirmasam u. Ular agar kirgan bo'lsa, yolg'on gapiradi. Lekin sizlar o'zingizlar uchun bilib olinglarki, bu ko'rsatuv orqali men tavsiya beryapman. Shuncha ota-onaga. Agar farzand har doim men aytgandek telefoni oldidan uzilmay kirib chiqib yuribdimi, buni xavfi bor. Buni oldini olish kerak. Bu birinchidan. Ikkinchidan sizlarga agar yaxshi gapirganda kodini ochib bermayaptimi? A kodini ber. Mana hech bizdan bekitadigan narsa yo'qmi? Yo'q, mana deydim, farzand beradi. Mana sizlar uchun. Men beganalar uchun qilib qo'ydim. Sizlar uchun mana meni kodim ochiq, bemalol ko'ringlar. Menda o'sha ota-ona taqiqlangan narsa yo'q deb beradi. O'shanda agar yo'q deb turib oldimi, buni xavfi bor, buni oldini olish kerak. Yo, nimaga biz faqat tarbiya deganda telefon haqida gaplashib ketyapmiz. Yo, yana bitta misol. Yo'q, buni to'xtab turing. Yo'q, yo'q, mayli. Men aytmoqchi bo'lganim yaqinda tavsiya sifatida usullari haqida o'zingiz sifatida mana yana bitta narsani aytmoqchiman. Menga yaqinda bir oy oldin ota-ona keldi. Men advokat bo'lganim uchun 17 yashar bolamizni qamab qo'ydi. Nimaga? Mana shunaqa bir diniy masalaga kiribdi, ko'ribdi va boshqasiga o'tkazibdi. Shunga ham shunaqa qaniydimi? Nima jinoyat deyapti? De ota-onasi mendan so'rayapti. Aslida ko'rdinglarmi? Bu saytni taqiqlanganligini o'zingizlar bildinglarmi? Yo'q, bilganimiz yo'q. Abjabor aka, shunga ham shunaqa qaniydimi? Arzimagan narsa-ku, bola bilmagan-ku shu narsani. Siz ota-ona bo'lib bilmayapsiz-ku dedim. Bola biladimi? Qonunni bilmaslik javobgarlikdan ozod qilmaydi. Bu birinchidan. Ikkinchi masala, mana men aynan mana shu narsa har bir ota-ona, Alisher, men sizga aytmoqchi bo'lganim, to'g'ri, siz to'g'ri aytdingiz, hamma qonunshunosmas, hozir ko'rsatuvni ko'rib o'tirganlar aytyapti. Abjabor aka, nima deyapsiz o'zi? Biz qonunni bilmaymiz. Biz tirikchilik qilamiz. Siz mana militsiyada ishlagansiz, advokatsiz, siz qonunni bilasiz, misol uchun deyish mumkin. Biz quruvchimiz, boshqamiz, tadbirkormiz, biz qatta. Yo'q. Hammangiz telefonda o'tiribsizlarmi, hurmatli ota-onalar? Meni ko'rayotgan ota-onalarga mana tavsiyam. Hammangiz telefonda o'tiribsizlar. Birog'iz qiziqib qo'yinglar. O'zbekiston Respublikasi tomonidan taqiqlangan saytlarga kiringlar, bilib olinglar o'zingizlar uchun. O'zbekiston tomonidan bir ikkita qonunlarni o'zingizlar uchun bilib olinglar. Shu
o'zingiz uchun shu narsani ko'rib olinglar-da, o'zingizlar ham bir ma'lumotga ega bo'lib, o'sha boya aytilgandek oqibat degan narsani ota-ona tushuntiradi. Oddiy narsani, bolam ko'chaga chiqasan, urushasan, birov bilan urushganingda iltimos birovga qattiq gapirib qo'yma, birovni urib qo'yma, shunga ham javobgarlik bor. Bolam, ko'rmasan ahvolni. Anti qo'pol gaplashma. Hammamiz ham mana akam ham to'g'ri aytdilar. Biz o'tirganimizda otam, onam aytardilar. Salom berib olasizlarmi o'zingizlardan kattalarga ko'chada yurganingizda salom beringlar. O'zingdan 1 yosh katta bo'lsa ham sandan katta salom bergin. Shundan o'rgatadi, salomdan boshlanardi. Misol uchun mahallamizda biz shunaqa katta bo'lganmizki, kattadir kimdir kattaroq qo'lida bir og'irroq narsa bo'lsa qarashamiz, boshqa qilamiz. Hozirgi yoshlarni ko'rasizlar o'zingizlar. Mashina haydab ketyapti, mashinada bir qimmatroq mashina bo'lsa ustingizga haydavoradi. Chunki ota-onasi olib bergan, bir salom yo'q, boshqa bir mensimi. Chunki unga o'rgatilmagan uyda shu narsa. Mana hozir Alisher, men sizni ham gapingizga qo'shilaman. Farzand bilan ehtiyotkorlik bilan gaplashish kerak. Faqat shu nazoratni mehr bilan qilish kerak. Ya'ni mehr degani nima? Bizga ko'proq e'tibor qilishimiz kerak. 11 da kelamizmi ishdan, nechida kelsak ham, agar bola uyg'oq bo'lsa, "Ke bolam, o'tir, o'qishlaring yaxshimi, ishlaring yaxshimi? Ke dars qilaylik, boshqa qilaylik, sporting nima bo'yapti?" uni qiziqish kerak. Yoki ertalab vaqtli turib uyg'onganda maktabga ketishdan oldin maktabga ketyotsam, "Ke bolam, bir ikki og'iz gaplashaylik. Men yaqinda mana qachon dam olasan? Men shu kuni dam olaman, qatga boramiz." Ya'ni e'tiborsizlik shundan boshlanadi. Biz agar o'zimiz men ishlasak ham, pul topsak ham, tirichilik qilsak ham, bolaga mehr berib, e'tiborni kuchaytirsak, nazorat shuning ichiga kirib ketadi o'zi. Yaxshi gapirib nazorat qilamiz. Mana bular aytgandek, oshkora, noshkora nazorat qattiqqo'llik bilan nazorat emas. Va mana yana bir narsa, shaxsiy misol deganda, shaxsiy namuna, men shu narsani tan oldimki, shu o'g'lim kitob qachon o'qiyapti? Qachonki men o'zim o'qisam o'qiyapti. Men o'zim kelyapman, kitob ochyapman, o'qiyapman, chunki men o'zim ko'p joyda gapiraman, boshqa qilaman, o'zimni so'zlashuv uslublarimni kuchaytirishim uchun adabiy kitob o'qishim kerak, qonunlarni o'qishim kerak, rus tilida, o'zbek tilida o'zim ustimda ishlashim kerak. O'zim ustimda ishlash uchun kitob o'qishim kerak. O'qiyapman deb bolamni ham chaqiraman. Qani bayaqki o'g'lim? Qara, men kitob o'qiyapman. Kelsan ham o'qigin. Meni o'qiganimni ko'rib o'qiyapti bolam. Men telefonni olib kitob o'qi deb o'zim qarab o'tirgan joyim yo'q. Chunki men o'zimni chegaramni qo'yib qo'yganman. Hozir men shu haqida psixologlar juda yaxshi tushunadi bu narsani. Har bir insonning chegarasi bo'lish kerak. Uyga keldimi? Telefon o'chadi. Men advokat huquqshunos bo'lsam ham, uyga kelganimdan keyin men uchun mijozlar bilan ish to'xtaydi. Men telefonni o'chiraman, bo'ldi, men uyga keldim. Umuman foydalanmaysizmi telefondan? Bo'ldi. Men farzandlarim bilan shug'ullanishim kerak, men uyim bilan shug'ullanib, bu meni chegaram bo'ladi. Shu narsaga men majbur bo'ldimki, agar hozirgi oldingi farzandlarimni qiynalmaganman, chunki oldingi farzandlarim zamonga qarab rivojlanyapti. Hozirgi 12 yashar o'g'limni qiynalyapman. Men bu narsani misol tariqasida aytyapman. 12 yashar bolam hozirgi mana shu internet, mana shu rivojlanish payti bilan katta bo'lyapti. O'zimni oynam bo'yapti. Men nima qilsam shuni qaytaryapti o'g'lim. Men shuni tushundim, o'zim bunga misol bo'lishim kerak ekan. O'zim yaxshi bo'lishim kerak ekan. O'zim kitob o'qisam o'qiyapti, o'zim ish qilsam ish qilyapti. Ya'ni o'zimni isloq qilyapman, bolam shuni qaytaryapti. Boshqa ilojim qolmadi. Shundan keyin chegarani men qo'yib qo'ydim. Marhamat. Marhamat. Marhamat opa. Assalomu alaykum. Juda ham chiroyli mavzuga chaqiribsizlar. Pedagog sifatida meni ham bir ikkita fikrlarim bor edi. Tarbiya xususida juda ko'p fikrlagan allomamiz Avloniyni tarbiyaga oid asarlarida biz o'zbek oilalaridagi ba'zi bir jihatlar meni qo'rqitadir deb aytganlar. Bulardan birinchisi moddiyatni ma'naviyat va axloqdan ustun kela boshlagan. Ya'ni kim aytadilarki, biz qimmat mol olib og'ilxonaga qo'yamizda va mana shu molimizni yemi tugadimi, tugamadimi? Bugungi topgan pulimdan, shu ulushidan shu molimga yem bersam, bu og'irlik oladimi, olmaydimi? Buni semirtirish masalasi, uni qimmatroq sotish masalasi uyimizda ayolimiz dunyoga keltirgan farzandni ma'naviy oziqa bilan oziqlantirish masalasidan ustunligi haqida gapirib qo'rqadirmayin deb aytganlar.
Men uzun ona bugün payetimde başıda bilinmiydi. 5-6 yaş bugünden keyin bolayız. Un geçen küçüğüz yeterken, pedagog bugün için ilmi salakiyat izi yeterken. Lekin onda payda bu atken savalle, dünyanın uzun nigahı bilen kari başlayanı da payda bu atken savallarge cevap da kıynalgen mi? Bu payda barbar albette ben bu gapga qo'shilmayman Alisherga. O'g'lim ismi ham Alisher, lekin teranroq fikrlashga harakat qilgan odam baribir o'tmishga, moziyga, adabiyotga, ma'naviyatga, tarixga o'zini xalqini qanaqadir axloqiy jihatlarga e'tibor beradi. Qayerdan olasiz? O'sha manbalardan olasiz asosiy kerakli ma'lumotlarni. Va men farzandlarimga tarbiya beradigan paytim kelganda onajonim aytganlarki, bolajonim bolani tarbiyasida maktab uchun ta'til bo'lmaydi deganlar. Men bugun aynan shu mavzu bo'lgani uchun xursand bo'lib keldim. Lekin ona uchun xuddi sani kasbingda ta'tiling bo'ladi-ku, o'tpiski. Bolani tarbiyasida endi sanda umrbod mehnat. Sanda ta'til bo'lmaydi. U o'qituvchilarni joyida qoldir. O'qituvchiligini maktabda qoldir. Endi san ona bo'lding. Bu bir umrlik mehnat deb aytganlar. Va bola tarbiyasida san albatta xalqimizani, ota-bobolarimizani qaysi uslubdan foydalanganligi, xalq pedagogikasiga e'tibor bergin deganlar. Bundan tashqari bolalarni tarbiyasida kitob deymiz-ayu, mana shu kitobni o'zimiz o'qib, biz ona bo'guncha, farzandli bugunimizcha mana shu kitoblar o'qishimiz kerak bo'lgan manbalarimiz bor. Bu hadis kitoblari. Bu mana shu Farobiyni fozil odamlar shahri asari yoki juda bo'lmasa mayli bizani xalqimizga balki Yevropa deb aytarmiz. Masalan Chesterfieldni Farzandnoma asari men o'quvchilarimga bu kitobni tarjimaga beraman. O'zbekcha kitobni ruscha yoki ruscha variantini o'zbekchaga tarjima qilishga bersam, mana shuni tarjima qilish jarayonida shu yozuvchini o'z o'g'liga qarata murojaatlari tarbiyada, do'st tanlashda, o'ziga hayotdagi maqsad tanlashda va mana shu maqsadga erishishda juda ham yo'llar ko'pligi. Lekin sen qaysi yo'ldan borsang, to'g'ri borasan. Senga bunda kimlar yordam beradi? Muammoga duch kelsa, hamma o'zicha shu muammodan chiqish yo'lini topadi. Sen qaysi yo'lni tanlab shu muammodan chiqasan? Oldingdan chiqqan to'siqdan aylanib o'tasanmi? Yoki bo'lmasam sakrab o'tasanmi? Yo, orqaga qaytib ketasanmi? Demak, biz farzandlarimizni mana shu hayotdagi immunitetini kuchaytirishimiz kerak. Hayotga bo'lgan qiziqishini asosiy motivator bo'lishimiz kerak. Baxtiyor oila kitobi bor, opa. O'shanda ham mundarijasini qarab chiqdim. Farzandni tarbiyasi bo'yicha ham, oiladagi munosabatlar bo'yicha ham juda yaxshi fikrlar bildirilgan. Shayximizni. Hozir hamma gaplaringizga qo'shilishaman. Biz chiroyli gapiramiz, ideal tarbiyani ko'rsatib beramiz. Lekin aksariyat oilalarimizda-chi er-xotin urush janjaldan bosh chiqmaydi. Kelinglar shuni hech kim aytmayapti-yu, lekin er-xotin o'zi bolalarini ko'zini oldida bir-birini it mushugidek urushib, topaloq qilib janjal qilgan qanaqa tarbiya haqida gapiryapsiz? To'g'ri aytasiz. Ochiq gap, qanaqa tarbiya Abjabor aka? Alisher aka. Aksariyat 80-70% oilalarda uyida urush janjaldi, bolani keyin ular tarbiyalaydi o'sha urush janjal qilib. Juda 80% emas Alisher aka. Bir-biriga voli qo'pol gapirib, so'k mayli. Yo'q, Alisher aka to'g'ri. Endichi, bitta gap, aksariyat oilalarda shu narsa bor, lolopi. Alisher sizning uyingizda bo'lmaganmi? Nima? Urush janjal. Ota-onangiz bir-biri bilan kelisha olmagan paytda. Yaxshi emas. Yaxshi. Qandoyingiz uchrashdi. Keyin o'sha ota-ona tarbiyalaydi. Keyin o'sha ota-ona tarbiyalaydi. Agar sheriki oldin tarbiya ta'til, tarbiyada ta'til yo'q deyilyaptimi? Ota-ona o'ziga ta'til yo'qligini tan olish kerak. O'zini nazorat qilish kerak. Gapiryaptimi xotiniga? O'sha gapirishdan oldin yonlarida farzandlari bormi yoki yo'qmi? Shuni oldi aniqlab olish kerak. Agar yo'q bo'lsa yoki bor bo'lsa, xotin, jahlim chiqib turibdi, yurib olib xonaga. Endi mana hozir siz aytayotgan gaplarga qo'shilgan holda pedagog sifatida bitta gap aytaman-da. Siz har qanday xotirjam odamni quyushqondan chiqara olasiz. Lekin tarbiyada quyushqondan chiqqan odamni
xotirjam qilishga harakat qilish kerak. Men sizni taxminan qanaqa otalik vazifasini bajarayotganingizni ko'ryapman. Juda ham farzand uchun harakat qilyapsiz. Lekin temperament, mana shu vazminlik, masalan, otalarimizga hozir shu narsa yetishmaydi-da. Azgina vazminlik, og'irlik, qaytanga onalar hani povullab ketadi-ku. Yo, bular juda ham vazminli insonlar o'zi. Vazminli insonlar. Lekin ko'rsatuvlarda ko'rganimdan kelib chiqib aytayapman-da. Negadir bugun mana shu mavzuga qiqitib, nima deydi? Emotsional bir fikrlarni bildiryaptilar. Bu yaxshi qanaqadir fikrlarni to'qnashuvga, bir bizani munozaraga olib kelyapti. Bu juda ham yaxshi. Xuddi shunaqa onalarimiz bor. Mana endi maktab ichidan azgina fikr bildirsam, maktabda bir o'qituvchimiz ko'chada o'zlari o'tirgan joylarida o'riy tushgan. Mana shu o'riylarni terib egalladik, danagini chekiga qo'yib, keyin qarasalar anaqa oldilaridan supurgini olib haligini supurayaptilar. Uni ko'rib o'quvchi yugurib kelib, qo'llaridan supurgini olib, mana shu joyi o'qituvchini qo'ldan olib supurayaptilar. Tasavvur qildinglar? Xuddi bu bizning intellektual. Men bunga juda ham xursandman. Lekin xuddi shu payt mana shu o'quvchini onasi keldilar-da. Nima haqqingiz bor siz? Mani qizimni maktabda, maktab formasida supurtirishga kim sizga huquq berdi? Degan fikrlarni aytdilar. Mana bu, mana bu yerda bilasizmi, juda qiyin vaziyat. Undan ko'ra o'qitinglar, sizlar yaxshi o'qitmaysizlar. Uyga vaysalarni men bolamni ham tayinlataman. Siz bo'lsangiz unga uyga vaysvalarni tekshirgani ba'zida baho qo'ymaysiz. Endi 35 ta bola, uni ham tushunish mumkin. O'qituvchi bir darsda 10 ta 15 ta bolani baholashi mumkin. U balki keng darsga qolgandir. Bu o'qituvchiga shu ta'ziklarni aytyapti. Lekin mana aynan ta'til davri bo'lyapti. Aynan ta'til davrida o'qituvchilar, endi hamma tumanda shunaqa bo'lsa kerak, hamma respublikamizdan maktablarida ta'tilga biz o'quvchilarga vazifa berib yuboramiz. Bir oy ta'tilda dam olishadi. Iyul oyida yana biz ularga qo'shimcha og'ziki narsalar beramiz. Lekin avgust oyidan bolalarimizga o'tgan keyingi 8 sinfga sakragan sinfini vazifalarini tayinlab kelish kerak. Va kechirasiz-u, sentyabr oyida biz bolalarimizdan hatto 5-6 sinfdagi bolalarimizdan orasida o'qish tezligi pasayib qolgan, uyga vazifalar berilgan, o'qishi kerak bo'lgan adabiyotlarni o'qimagan o'quvchilarni ko'ramiz. 3 oy ta'tilda farzandlarimizni ma'naviy jihatidan, odob axloq jihatidan o'smaganlarini ko'ramiz va uzr so'rayman, bu barchaga tegishli bo'lgan jihat emas, lekin bu jihatlarga e'tibor berishimiz kerak. Ota-onalarimiz uyda farzandlarga ta'til uchun reja tuzib berishlari kerak. Boya mana Shahnozaxon aytdilar, birga ishlaganmiz bir necha yil. Lolipamlarni mana juda kuchli pedagog sifatida bilamiz. Men Abjabor akaning gaplariga ham qo'shilaman. Bu ustozlarning hammaligini fikrligi to'g'ri. Bitta qilib aytganda, bu bolalarga ta'til rejasi tuzish kerak. Bizga shaxsiy namuna bo'lganimizni o'zi ham bolalarimiz bilan baribir ishlashimiz, o'qishimiz, izlanishimiz kerak. Faqat kitobda emas, izlanmaslik haqida gap ketyapti ba'zi bir oilalarda. Bilasizmi opa, yuqoridagi fikringizga munosabat bildirib ketmoqchiman. Biz yaponlarni bolasiga nisbatan tarbiya usuliga havas qilamiz. Albatta. Lol qolamiz, juda chiroyli va mehnat bilan tarbiyalaydi o'shalar. Mehnat o'zi qadimdan ota-bobolarimiz mehnat bilan qilingan tarbiya haqida ko'p gapirishgan, lekin nima sababdan ba'zida xafa bo'lib ketamizda. Hozirgi farzandlarimizni o'zi xohlab bog'chaga boradigan bolam men bog'chopamga qarashay deydi-da, o'g'il bola bo'lsa ham. Lekin ba'zi bir ota-onalar nima sababdan siz yuqorida aytgan holatlarni majburiy mehnatga aylantirib yuborishyapti. Mana tarbiyadagi og'ish. Mana tarbiyadagi zamonaviy yondashishda bola tarbiyasiga. Alisher aka sizga tegishli emas, lekin Lola opa ham aytdilar. Mayli, lekin ba'zi bir psixologlarni qo'shtirnoq ichidagi ko'pgina ayollarni aynitib yuboryapti-da. O'shanday psixologlar bugun bolalarni ham miyasini zaharlayapti. Hozir bir sinimizni gapi, hozir Alisher bir gaplariga qo'shilmoqchiman, hozir 1 minut. Mana Amir Temur bobomiz nimaga ko'p yutganlar janglarda? Chunki lashkarni boshida bo'lganlar o'zlari. Doim lashkarni oldida bo'lib o'zlari shaxsiy namuna bo'lganlar. Ya'ni mana bizda hammamiz rahbarimiz bo'lgan, ishlaganmiz. Mana bir ichki ishlarda rahbar bo'lib, etta betta rahbar bo'lib ishlaganman. Hammamiz ham mana davlat ishida ishlaydiganlar, agar bunday namuna qaraydigan bo'lsak,
qo'l ostidagiga bir ish buyursa, xo'p deydi-da. Agar o'zi chiqib qarashib, o'zi tepasida bo'lsa, bu boshqacha ish, sifatli ish bo'ladi. Sifatli ish bo'ladi. Lekin, mana buni qil deb o'zi boshqa ish chiqsa, sifatli ish bo'lmaydi. Oila ham xuddi mana shunaqa. Alisher boyi gapingizga juda men qo'shilaman. Bu alohida mavzu. Ya'ni bola tarbiyasida ota-onaning bo'lgan birga munosabati va uning ta'siri, salbiy va ijobiy ta'sirlari. Bu bo'yicha yana chaqirib o'zi o'tirib gaplashamiz. Alohida ko'rsatib qilamiz. Haqiqatan ham ota-ona uyda muntazam ravishda siz Lola opa bu Alisher tushunmadingiz. Endi men huquqshunosman, advokatman-ku, buni bu sohaning ichida yuraman. Bu muntazam ravishda urush janjal qiladiganlar haqida gapiryapti. Har doim bo'ladi urush janjal. Kelishmovchilik er-xotin orasida usiz bo'lmaydi, yo, zerikib qoladi odam baribir. Usiz bo'lmaydi. Lekin er-xotin muntazam ravishda urushib yursa, muntazam ravishda urushib yurgan oilada tarbiya bo'lmaydi. Bundan tashqari, ajrashgan ayol, bitta misol, ajrashgan ayolda muammo bo'ladi, uy joyidan, moddiy ta'minotidan. Shu narsadan mana shu muammo bo'lgandan keyin u ham tarbiya qila olmaydi. Chunki uning fikri, xayoli bu bolani kiyintirishda, uy joyini masalasida, boshqa narsada bo'ladi-da, buni tarbiya qilishda va ko'chadagi bo'yotgan nohaqsizliklar, u ajrashayotgan ayolni borku shunaqa bir alamzada qilib qo'yadiki, alamini shu boladan olishni boshlaydi. Javob hozmani men fikrim. Mana mana shu butun alamini shu boladan olishni bosh, tarbiya bo'lmaydi. O'zingiz ijtimoiy tarmoqlarda ko'p holatlarni ko'rdinglar. Bolani tashlab yuborganini ham ko'rdinglar, cho'ktirib yuborganini ham ko'rdinglar. Nima bu? O'sha Endi bu ham alohida mavzu, lekin o'sha qo'shtirnoqchidagi erkaklar sababchi emasmi? Mayli, bu alohida. Men aytmoqchimanki, mana bu sinimizning gapiga to'liq qo'shilaman. Ta'til, farzandlarimiz ta'tilga chiqdimi? Bu degani har bir ota-ona ta'tilga chiqqan farzandga ilgari 1 soat vaqt ajratgan bo'lsa, endi 5 soat vaqt ajratish kerak. Shu ta'tili bilan mana hozir men 12 yashar misol bolam, men aytaman. Mana ta'tilga chiqding o'g'lim. Matematikangga borasan, ingliz tilinga borasan, sportingga borasan. Otni juda yaxshi ko'radi. Otga ham borasan. Qachon dam olaman dedi. Birga dam olamiz o'g'lim. Shanba odiq birga dam olamiz. Qatki bo'lsa birga boramiz. Otni yaxshi ko'rsan, mana seni ipodromga boraman, otga ot bindiraman, mana basseynga borasan, qatga borging kelyapti. Hammasiga borasan. O'sha planshetmi bormi? Oldimda. Yoki uyimda foydalanadi, boshqa qiladi. Ya'ni aytmoqchimanki, shu narsalarni mana to'g'ri yettilar, nazorat deb qattiq qo'lli nazorat emas. Alisher, siz bilan bizani gapimiz bitta joydan chiqyapti. Bitta joydan. Faqatgina nazorat siz ko'pchilik teletomoshabinlarga. O'sha teletomoshabinlarga to'g'ri nazorat tushunchani berish kerak. Zo'ravonlik bilan ko'rsatuv orqali zo'ravonlik bilan nazorat tushunishadi. Hurmatli ota-onalar, meni ko'rayotgan bo'lsanglar, hurmatli o'zbekistonliklar. Nazorat deb avvalambor bolalarga ko'proq e'tibor berib, mehr beringlar. Mana mana shu nazoratni boshlanishi bo'ladi. Mana shu nazoratni boshlanishi bo'ladi. Oraylarda muloqot bo'ladi, til topishasizlar va o'sha sizga bergan, bekitgan narsasi, telefon, boshqa hamma narsani nimaga, qanaqa maqsadi, nimaligini sekin anglab olasizlar o'zingizlar. Shunga qarab, misol uchun, agar aqlingiz yetmayotgan bo'lsa, qarindoshingizlar bor, boshqa bor, huquqshunoslar bor, psixologlar bor, maslahatlashsangiz sizlarga maslahat beradi, to'g'ri yo'lni ko'rsatadi. Faqatgina shu, bu nazorat deganda bu Alisher yoki boshqalar yo'q, mehr. Abjabor aka, nazorat bilan bolaga nisbatan tayziqqi faqat bolaga mehr berib o'tirishga sizni vaqtingiz hozirgina ilojim yo'q. Balki o'chirib tashlanglar. Siz aytdingizki, men ovqatlanishga yo'q, nazoratdan zo'ravonlik farqini bildirishimiz kerak. Lekin uyga kelganda bolamga qarashga, men shu 12 yashar bolamga e'tibor qilishga majbur bo'lmayman. Bolaga qo'llig ham kerak. Kerak bu narsa. O'zining yoshiga qarab turib, qattiq qo'llig ham kerak. Yumshoq ham joyida. Yo'q, biz hamma narsa joyida. Sizlar nima deysizlar? Faqat mehr ber. Yo'q, faqat undachi qiz boladan farqi yo'q. Yo'q, yo'q, Lola opa. Azgina baribir. Masalan, tarbiyani o'tish davrida jazolash bilan qattiqqo'llik o'xshamaydi. Yo'q, o'rta bo'lish kerak, to'g'ri, lekin o'tish davri juda qiyin masala bo'ladiki, shunaqa yana bir narsani aytdim. Jinoyat yo'liga ham kirib ketishi mumkin. Faqat ota-ona yo'q. Mana shunaqa oilalarni bilamanki, bu narsani ko'zimizda ko'rib turib biz. Otasi tinimsiz ichadi. Farzandi shunaqa chiroyli yigit bo'lib katta bo'ladi. Mehnatkash. Onasi onani tarbiyasi. Ona tarbiyasi. Hali siz aytasiz. Hozir 1 minut. Bunaqa oilalar ham bor. Nima otasi alkash bo'lsa, demak, men yomon bo'lishim kerak ekan degan fikr qolib qoladi ko'p ularda. Shuning uchun yo'q.
qo'rqmoqlik, xavotir bilan yashab yuradi o'sha odamlar. Yo'q, to'xtang. Hech bo'lmasa tashqi olamda zo'r odam bo'lishi mumkin, tashqi olamda. Kerak bolalarga, to'xtab turing. Allohdan qo'rqish o'rgatishimiz kerak. Buni gunoh ekanligini uqtira bilishimiz kerak. Azgina bizdan olish kerak shu tarbiyani. Bola nimadandir hayiqsa, nimadandir cho'chsa to'g'ri bo'ladi. Yo'q, bu nonni ushog'ini yerga tashlasam ko'zim ko'r bo'ladi. Bizga buvilarimiz shunaqa o'rgatgan. Mana bu mazavani suvga tashlasam bu ekologik tarbiyada nima ish qilsam ko'zim ko'r bo'lardi. Ota-onani bunaqa qilsang ko'zing ko'r bo'ladi. Gunohkor bo'lasan deb etishgan. Lola opa, bu narsa faqat 14-15 yoshdan emas. Yo'q, 14-15 yoshda ham, 14-15 yoshda ham nimanidir tarbiya qilish kerak. Nimanidir unga faqat do'st emas. Qat'iyatlikni ham ko'rsatib qo'yish kerak. Masalan, siz aytayapsizki, masalan, sizni mana bordir, sizni ish kuningiz, rejangiz mana soat 8 dan 6 gacha to'liq, hattoki eshikdan chiqishingiz ham hisob kitobli emasdir. Sizni qanaqadir vaqtingiz bordir. Lekin ba'zi otalar bor, ba'zi onalar bor ishda. Ularni bolasi qanaqa tarbiyada bo'lish kerak? Mana mashin narsada. Yana bir narsani aytayapman. Yo'q, men tushunmayman. Yo'q, to'xtab turing, shu yerda bitta narsani to'g'irlab keting. Hozir menchi. Men shu oxirgi 4-chi farzandimda, to'xtab turing, 12 yoshli farzandimda men shu vaqt ajratishga majbur bo'ldim. Albatta. Shundaymi? Lolaqa shuni tarbiyasiga aralashishga majbur bo'ldim. O'sha holatga tushurmasligingiz kerak edi. Lola opa, tarbiyani demak vohliroq boshlagan bo'lishingiz kerak edi. Nimadandir qo'rqish kerak edi. Bular bunaqa qilish kerak dedilar. Ular mana bunaqa qilish kerak tarbiyada. Alisher o'zini fikrini, siz o'zingiz fikringizni. Men bitta narsani aytaman. Tarbiyada standart yo'q. To'g'ri. Tarbiyada standart yo'q. Biz hammasidan ozgina-ozgina olamizda o'zimizga, oilamizga qaysi biri to'g'ri kelsa, qaysi biri to'g'ri kelsa ana o'shani ishlatamiz. Unda standart yo'q, fundamentga unisi bo'lish kerak, bunisi bo'lish kerak. Balki u ingredientlarning ichida qaysi biridir mana oilamga to'g'ri kelmas. Qaysi biridir Lolapanikiga to'g'ri kelmas. Lekin men shu narsani bilamanki, tajribamdan, xizmat tajribamdan aytaman, tarbiyada hech qanaqa standart yo'q. Hamma o'ziga mosini olib, mosiga mosini tanlab oladi-da, oilasiga o'shani olib kiradi. Mana oilalar quriladi-da, Shahlo. Oila qurilganda biz ularni sog'lig'iga, oilani sog'lom oila bo'lish uchun, sog'lom nasl qoldirish uchun biz ularni nimadan sog'liqni saqlash orqali meditsina ko'rigidan o'tkazishni joriy qildik va bunga biz qat'iy turdik. Lekin Alloh farzand bergandan keyin uni faqatgina sog'liq emas, u oilada muhitni ham ma'naviy sog'lom muhit bo'lish uchun biz qaysi kelinlarni hozir ona bo'lishga tayyorlaymiz? Qanaq qilib bolani tarbiyalashga, ona bo'lishga deganda tag'in noto'g'ri talqin qilishdi emas. Biz qaysisini ertaga farzandingiz tug'ilsa, tarbiyani mana bundan boshlashimiz kerak. Mana u o'zini uyida qanaqani ko'rgan bo'lsa, o'shani standart deb oladi. Kelin bo'lib tushgan uyida qanaqa bo'lsa, ikkalasini oladi-da, qaysi bir umumiylik o'rtaligini oladi-da, farzandiga tatbiq etadi. Shuning uchun bir xil oila yo'q, bir xil standart yo'q tarbiyada. Lekin umumiy baribir bizning mentalitetimizdan kelib chiqqan usullar bor. Ko'rganimizni qo'llaymiz. Sizga aytdilar-ku mana hurmat, salom berish. Uni ham biz ko'rganmiz, o'rgatilgan bizga. Yo'q, bu bizning qonimizda bor. Ana shuni davom ettirishimiz kerak. Davom ettirish. Yo'q, o'sha ba'zi bir bola davom ettirmayapti-da. Hozir meni ham esimga tushdi. Oqibat. Bitta misol qilib aytib beraydi. Yaqinda bitta bolachani ko'rdim-da, Alisher aka, uzr, hozir mana shu fikrni tugataman. Mana shu nimada biz uni sayozlashtirish emas, to'g'ri hurmatni, qadr-qimmatni, kattani katta o'rnida, kichikni kichik o'rnida bilishni biz buni sayozlashtirib emas, siz aytganingizdek uni chuqurlashtirib borsakkina biz mana shu o'zimizni, millatimizni urf-odatini kimlardir, nimaga Yevropaga taqlid qilishimiz kerak? Kimlardir qachondir bizga havas qilgan tarbiyani yo'nalishini saqlab qolishga harakat qilishimiz kerak. Ularga qarab chopmasdan endi mavzuga qaytaman. Yana bir marta sizlarni juda ko'p mavzuga qaytarib qo'yibman. Biz oilada nima tarbiyada ta'til yo'q deyapmiz. Biz faqatgina oiladagi tarbiyalarga kirib ketdik, lekin men soham nuqtai nazardan aytaman, ta'til payti keldi. Nazorat va nazoratsizlikda uzoq viloyatda turadigan yoki masofa uzoq bo'lgan bolalarni ham ta'tilda
uzoq o'zlarining nazoratlaridan uzoq qo'yib, yolg'iz qo'yib, kerak bo'lsa qonunda 18 yoshgacha bo'lgan farzandlarga ota-onaning mas'ulligini unutgan holda, ya'ni ularni ta'lim olish va tarbiyalash ularning vazifalari ekanligini unutib, uzoq yo'lga ishlab pul topish uchun jo'natayotgan ota-onalarga ham mana bir nimam bor. Mana tavsiyam va murojaatim bor. Farzandlaringizning sog'lig'i, ularni sog'lig'i, xavfsizligi albatta sizga kerak, sizning qo'lingizda. Ularni uzoq masofalarga ishlab pul topish uchun jo'natmang. Aksincha, agar biz yuqoridagi fikrlarga qarshi yurmoqchi emasman, Lola opa aytganda mehnatdan nari ketsin yoki mehnat qilmaslik emas, faqat o'zingizni yoningizda baravar sizga mardikorlikni nazarda tutyapsiz. Ko'maklashsin, lekin yolg'izsiz, bilmaysizki u kimlar bilan do'stlashyapti, kimlar bilan bir xonadonda yashayapti, qanday muhitda yashayapti, uni qorni ochmi, to'qmi, egni yuvilganmi, yuvilmaganmi bilmaysizku. Ularni jo'natmang. Kelsangiz birga keling, marhamat. Lekin biz ichki ishlar idoralari xodimlari har bir farzandimizni, har bir bolamizni, kerak bo'lsa har bir fuqarolarimizni davlat himoyasida ekanligini unutganimiz yo'q. Ularni himoya qilamiz. Faqatgina qonun doirasida bolalaringizga munosabatda bo'ling. Men bordi Shahlo. Boya Lola opa aytgandek, haqiqatan men tan olaman, shu 4-chi farzandimni erkalab qo'yganman kichkina bo'lgani uchun. Mana kamchiligim shu. Hozirda mana har bir ota-ona mana shu farzandini shunaqa bir aybini bilgandan keyin bizani tilda profilaktika deydi, jinoyatni oldini olish, ya'ni salbiy harakatlarni oldini olish uchun biz ota-onalar shunaqa farzandlarni oldi ko'proq e'tibor berib, ko'proq mehr berib, kerak joyda urishib, boshqa qilib yonida birga bir yurib oldida bo'lsak, bu bola ertaga xudo xolasa yaxshi farzand bo'ladi. Mani tavsiyam shu. Yana Shahloxon shu yo'z, ya'ni men ota-onalarga bitta tavsiya berib ketaman. Mana hozir yoz fasli, endi kunlar isidi, farzandlaringizni sog'lig'iga g'amxo'rlik qilish, uni parvarishlarini yanada yo'lga qo'yish uchun begona suv havzalarida cho'milmasliklari, o'zlariga notanish bo'lgan manzillarda yurmasliklarini albatta nazorat qiling. Chunki notanish suv havzalarida cho'milish ham oxir oqibati yaxshilikka olib kelmasligini biz mana tajribada, xizmatimizda ko'rib kelyapmiz. Shuning uchun farzandlar bizniki. Ularni o'sha yoshlik, bolalik davrlaridagi poshsholik davrlarini ta'minlab berish baribir bizni zimmamizda. Bu davrni qancha uzoqqa cho'zilishi ham bizni mas'uliyatimizga bog'liq holat hisoblanadi. Aniq taklif va tavsiyalarga o'tarkanmiz xulosa o'rnida. Nazorat. Men o'ylaymanki, bolani yolg'iz qo'ymaslik bu nazorat. Hozirgina aytibdilar, suv havzalariga ota-onasi bilan borsin. Masalan, mana shu yoshga kirgan paytimda aytaman, men bolalarimga juda ham nazoratim kuchli bo'lgan. Men buni tan olib aytaman. Qizimni bir kecha hatto buvisinikiga yotqizgani yubormaganman, bu qiz bola. Qizimni birorta bir lager o'rtog'iga yubormaganman, bu qiz bola. Qiz bolani oq qog'ozga o'ralgan oq qanday asrashimiz kerak? Asrashimiz kerak va avaylashimiz kerak. Birga borganman, birga yurganman. Juda yaxshi ona hozir. Mana 20 yil bo'ldi turmush qurganiga, hech noligan joyi yo'q. Bolam u tushgan joyida yaxshi bo'lsin. Hozir bormagan joyi yo'q. O'g'il bolaga ham nazoratni kuchaytirishimiz kerak. Men buni ona sifatida aytaman. Ikkita o'g'ilni tarbiyalagan inson sifatida aytaman. Va bu nazoratni qattiq qilgan bilan birga o'zingizni mehringiz unga yo'qa. Hal o'g'illarim aytadi-da, oyjon kirib yotavermaysizmi deydi. Sen qachon o'yga kelganingdan keyingina menga uyqu keladi deyman. Buni otini nima deyiladi? Nazorat deyiladimi? Keyin men o'g'lim bilan doim har ikkalasi bilan ham suhbatlashaman. Ichidan sug'urib olaman. Nima bu? Men o'shani holatini bilishim kerak. U nimani o'ylayapti? Nima? Ona doim ona. Ha bo'ldi bu. Yoshi mashinaqaga bo'ldi, o'zi ota bo'ldi, o'zi ona bo'ldi deb tashab. Bunaqalarni men juda ko'pini ko'rdim. Hali tijoratga ketib,
mayli bo'ldi, mustaqil bo'ldi deb qanchaga tushib qolganlarini, o'zini osib qo'yganlarini eshitamiz. Shunaqa yomon yo'lga kirmasligi uchun biz nima uchun yaratilganmiz? Hali juda chiroyli gap aytdingiz. Turmushga chiqdingmi, ona? Farzandli bo'ldingmi, ona? Bo'ldi endi. Sen uchun hayot mana shu joyda farzand uchun boshlanadi. Shuning uchun biz farzandimizni nazoratsiz qo'ymaylik. De, mana hozir aytilayotgandek, ota-onalar o'zi uchun bolani kelajakda kim bo'lishini aniqlashtirib, aniqlik kiritib olish kerak. Misol uchun, asosiy maqsadi ota-onani farzandini baxtli bo'lishimi va xotirjam hayot kechirishimi yoki boy bo'lishi, bir qanaqadir amaldor bo'lishi, yoki bir sohani vakili bo'lishimi? Mana qarang, bir xilla bor aytayotgandek, mana hozir aytib o'tishgandek, urib, nazorat qilib, qattiq tarbiyalab katta qiladi. U odam kelajakda urib, endi urib ham tarbiya ko'riladi-yu. Kelajakda ishini topishi mumkin, ko'p pul topishi, boyib zo'r yashashi mumkin. Lekin ichida qo'rquv, xavotir, baxtsizlik hissi bilan yashaydi. Mana shunda farqi bor. Agar siz farzandingizni baxtli bo'lishini xohlasangiz, uning uchun nazorat ostida emas, nazorat orqali emas, mehr orqali, muhabbat orqali yondashishingiz kerak. Nazorat bu o'zingizni ichingizdagi ichki nazoratni hamma narsaga tarqatishingiz kerak. Ichingizdagi qo'rquv o'zi nazoratga olib keladi. Totalniy nazorat qachonki bo'ladi, qachonki o'zingizni ichingizda qo'rquv bo'lsa. Nimani nazorat qila olmay qolsangiz, o'shandan qo'rquv bo'lgani uchun o'shanga ko'proq e'tibor qaratasiz. Shuning uchun nazorat o'zi aslida, lekin inson xotirjamligiga ega bo'laman desa, baxtli bo'laman desa, faqatgina mehr va muhabbatda tarbiya ko'rsa, shundagina farzand baxtli va xotirjam hayot kechira oladi. Mana shu. Hammamizni maqsadimiz shu Alisher aka. Hamma ota-onani, pedagoglarni, umuman jamiyatimizni maqsadi ham farzandlarimizni baxtli, baxtiyor va yetuk inson bo'lishi. Bugungi suhbatdan ko'zlangan maqsad ham shu. Qancha fikrlar qolib ketdi, uzr so'rayman, chunki bugungi mavzu dolzarbligi yana bir marotaba o'z isbotini topdi. Demak, biz bu mavzuga yana qaytamiz. Bildirilgan fikrlar, taklif va tavsiyalar uchun hammaga katta rahmat va bizni tomosha qilib turgan ba'zi bir teletomoshabinlarga mutaxassislarimizni bildirgan fikr va mulohazalari bir bong sifatida ham yetib boradi degan umiddamiz. Umuman bugungi suhbatdan to'g'ri xulosani chiqarish hammamizni o'zimizga bog'liq. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Hammaga katta rahmat.